Assalomu alaykum. A'lo kayfiyat bilan bugungi dasturimizni tomosha qilishga kirishgan qadrli teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida Oydan hayot live dasturi. Assalomu alaykum. Hayotning berayotgan har bir imkoniyatidan foydalanib, bugun ham baxtliman deyishga sabab topayotgan aziz muxlislar. Bugun ham a'lo kayfiyat bilan sizning xonadoningiz mehmonimiz va ko'rib turibsiz, bugun biz dasturimizni nay sadolari jo'rligida boshladik. Va bu kuyni bizga chalib berayotgan O'zbekiston davlat konservatoriyasining 4-chi kurs talabasi, yosh sozanda, bir qancha tanlovlar g'olibi Behzod Doniyor bo'ladilar. Azar mana shunday kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshlamoqdamiz. Eslatib o'tamiz, biz ijtimoiy tarmoqda ham faolmiz. Instagram, Facebook, YouTube orqali jonli efirdamiz. Ekranlaringizga chiqayotgan Oydin hayot TV Telegram kanaliga ko'rsatuvimizdan qiziqarli lavhalarni joylab boramiz. O'zingizga qulayni tanlang, asosiysi biz bilan birga qoling. Yana bir narsani albatta aytish joiz topdim. Ustozim Maftunkor Barnoxo Ilhomovani imijlari ustida ishlagan Ozoda butikka o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta, dasturimiz hamkorlari qayerda bo'lsalarda tanlari sog', umrlari siyoda bo'lsin deymiz. Zero bizning qilayotganlarimiz bizni tomoshabinlarimizning hayotlarini oydin qilish maqsadida yaratilyapti. Ana endi ko'rsatuvimiz sahifalarini qisqacha anonsi bilan siz azizlarni tanishtirib o'tamiz. Demak, ilk sahifamiz mehmonlari Women Kids Premium Sport va sog'lomlashtirish markazi yosh havaskor sportchilari va ularning murabbiyi Doniyor Eshboyev bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Oyda hayot live oshxonasida bugun ham ish qizg'in, u yerda siz yaxshi bilgan oshpazlar Daler Farhodov va Ravshan Sobirovlar oshxonamizga egalik qilishyapti. Yigitlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun Oziddin Hayot Life yulduzli oshxonasida nima taom tayyorlayapsizlar? Bugun manti million pishiramiz va chuchvara barak. Barno opa, ko'rsatuvimiz oxirida nasib qilsa manti million va chuchvara barakdan tatib ko'rish imkoniyati bor ekan. Albatta. Sizlarga omad. Nonushta va tushlik ham bittada bo'ladigan bo'ldi, jamshid juda ham yaxshi. Va bugun dasturimizda yoz mavsumi uchun atir tanlash borasida parfyum bo'yicha mutaxassis Bahrom Turobov tavsiyalar beradilar. Bahromjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat. Demak, o'ziga xos ko'tarinki kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshlaymiz. Hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Qisqa muddatdan so'ng albatta ko'rishamiz. Azizlar, bizdan yiroqlashmang, juda ham qiziqarli ko'rsatuv sizni kutyapti. Albatta. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Dasturimizning ilk sahifasiga kirishamiz. Va mehmonlarimiz Women Kids Premium Sport va sog'lomlashtirish markazi yosh havaskor sportchilari va ularning murabbiylari Doniyor Eshboyev bo'ladilar. Xush kelibsizlar yigitlar. Va alaykum assalom. Doniyor, avvalambor Women Kids Premium Sport va sog'lomlashtirish markazi haqida biroz bizga ma'lumot bersangiz. Women Kids Premium markazi bu ayollar va bolalar sog'lomlashtirish markazi hisoblanadi. Markazimizda juda ham ko'p sog'lomlashtiruvchi sportga jalb qiladigan foydali seksiyalar ko'p. Bular orasida taekvondo, boks, gimnastika, sog'lomlashtiruvchi gimnastika, juda ham suzish, juda ko'p sport turlari bor. Ayollar uchun ham, ayollar va bolalar uchun massaj, keyin chizmachilik darslari, keyin sog'lomlashtiruvchi o'zini qamroviga olgan har xil sport turlari juda ham ko'p mavjud, shunaqa sport turlari. Shunaqa. Bugun studiyamizga havaskor bokschilarni olib kelgansiz, to'g'rimi? Ularni bir tanishtirib o'tsangiz shogirdlaringizni. Shogirdlarim havaskor bokschilar. Boshlashlaganiga juda ham ko'p bo'lgan deya olmayman. Bir yilga yaqin yoki kimlaridadir yarim yil. Mana Narzikulov Amar, birinchisi Anvar Xajayev Said Aziz, Umarov Sultan, Muhammedov Islom. Bular 10 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan turdagi o'sha yosh guruhidagi sportchilarimiz va ular kichkina yoshdagilar, 8 yoshdan 6 yosh orasidagi. Xo'sh, suhbatga tortsak, albatta. Havaskor sportchilarimizni. Xo'sh, bu sport turiga qiziqqanmisiz yoki ota-onangiz olib kelganmi shu haqida so'zlab bersangiz? Marhamat. Marhamat. Я сам интересовался, и меня родители привезли в этот спорт. Ota-onangizga qiziqishingiz haqida o'zingiz aytgansiz.
Ki? Ha. Aha, ki ular sizni bu seksiyaga olib kelishgan. Juda ham yaxshi. Nimasi bilan yoqadi sportni bu turi sizga? Nima uchun boshqa turi emas, aynan boks? Я не знаю, но какой-то бокс такой интересный. Сізге қызықарлы бокс, яғни. Өзіге қосылды бұлар. Достарыңыз микрофонды берсеңіз. Хам яхшы. Мусабақалада қатысқанбысыздар? Нет, я сам лично не занимался в соревнованиях, состязаниях всяких. Я лишь занимаюсь Россией. Сізге яқады? Да, мне нравится. Өзіңіз қызыққансыз, тоғры ма? Да. Aynen, nimaga shu sport turiga qiziqqansiz? Ну, не знаю, занимаясь этим спортом, я чувствую то, что совершенствую себя, всякое такое. То, что я становлюсь сильнее, то, что я способен защитить кого-либо. Да, и всякое такое. Yana bir savol tug'iladi. Albatta, har bir kasbda ustoz bo'ladi. Ya'ni, ushbu kasbda mening ustozim Barno Ilhomova. Sizni ustozingiz bilan, ustozingizning yo'nalishlari sizga qaysi tarafi bilan yoqadi? Ну, Дониар Мирзараимович объясняет все очень понятно, так, чтобы я смог это сделать. Ну и всякое такое. Катты колмалар? Йок, явно катты. Катты колмасылар. Сіләрге жүдейем, омадли екенсілі, Барно Ильхомван жүстілер кіткіне бұсыем жүдейем катты колы ұстазылар. Рахмет. Мархамат микрофонны. Таныштырин, өзіңізді ісмейсің ба? Познакомим себе. Он на русском не понимает вопрос. Я Султан. Я пришел боксом, потому что я не мог себя защитить раньше. Поэтому я попросил маму, она меня привезла. Записала на бокс. Умница. Да. Я занимался, пытался все делать на максимум. Я все на максимум занимался. А сейчас какие успехи? Уже сейчас хорошие успехи. Хорошие успехи. Уже участвовал на соревнованиях. Да. Ага. Участвовал в соревнованиях, да? Канчи булеге, канчи булешу. Я так 10-летку один раз победил. Barakalla, umitsa. Bir yil bo'ldi. Bir yilda? 9. Aha, juda ham yaxshi. Albatta, erkak kishi uchun, yigitlar uchun o'zini himoya qila olish bu ruhan katta kuchni beradi. Barakalla. Marhamat. O'z tanishtiring. Poznakom. Меня зовут Ислам Мухамедов. Микрофон yaqinroq, Ислам. Aha. Я пришёл в бокс, чтобы себя защитить, чтоб был сильным, чтобы меня не обижали. И победить. Bu yaxshi, bu xudo xolasa katta bo'lganingizda deymizmi? Sport yo'nalishidan ketasizmi? Qaysi kasbni egallamoqchisiz? Sport. Sport yo'nalishi. Ilohim niyatingizga yeting. Nafaqat o'zingizni, oilangizni, vatanimizni himoya qiladigan jasur o'g'lon bo'lib yetishingizga tilakdoshimiz. Marhamat, endi ustoz mashqlarni ko'rsatib bersalar, qani kel mikrofonni ola qolaman, sizlarga xalaqit qilmasin. Assalom, rahmat. Men gapirib. Bizda mashg'ulotlarimiz avval doim qizdiruvchi mashqlar bilan boshlanadi. Hamma sport turida qizdirishdan keyin boshlanishi kerak sport nagruzkalari. Hozir ko'rsatib beramiz. Qanaqa boshlanishini boshladik. Nachil. Demak, yelka, qo'l, bo'yin mushaklarini albatta qizdirib olamiz. Bu ichkariga va tashqariga qilinadi. Ichkariga, tashqariga. To'r marta oldinga, to'r marta orqaga. Yaxshi. Keyingisi bo'yin mashqlari. O'ngga, chapga, oldinga, orqaga. Endi kechirasiz. Kechirasiz. Mashqlarni qilayotgan vaqtda juda ham aktiv bo'lish talab qilinadi sportchidan. Keyingi mashqimiz qo'lni kist sohasidagi razminka mashqi. Bu qo'limizning bu yoqdagi mushtlari aynan zarba berilganda tayanch vazifasini bajaradi, chunki boksdagi zarba mashqlari oyoq, tizza, bel, yelka va oxiri kelib shu kist qo'l mushaklari orqali chiqadi. Shuning uchun juda ham yaxshi e'tibor beramiz, chunki har xil jarohatlar bo'lmasligi uchun. To'g'riga cho'zib pastga. Bu mashqlar albatta qo'llarimizni aktiv holatda ishlashiga yordam beradi. Bel sohasiga o'tamiz. O'ngga, to'g'ri. Chap tarafga. Yaxshi, tizza sohasiga o'tamiz. Tizza mushaklariga. Oldinga to'g'ri marta, orqaga to'g'ri marta va birga aylantiramiz. Nechta kuruchim?
Hozir qisqacha qizdirish mashqlarini olib o'tdik. Endi nagruzkali, yuklamali mashqlarga o'tsak bo'ladi. Birinchi mashqimiz tizzalarni oldiga ko'targan holda, to'xtamagan holda sakrash. Usoko podnimanya bidro. Aha. Bu vazn ketishdan juda foydali. Albatta. Qizib olish uchun juda ham foydali. Stop, to'xtatdik. Orqaga zaxlyos. Hamisi. Aha. Yaxshi. Qolligi, ha? Ichini. Aha. Yaxshi. Yana bir mashqimiz bor. Qilinish jarayoni sal qiyinroq hisoblanadi, lekin juda ham foydali. Burpee nomlanadi. Boshladik. Ha. Oo. Sozani yaxshi ko'rganmas. Yo'q. Men bularga tomoshalar masalasi qoldi. Bo'ldi, yetarli. Barakalla. Barakalla yigitlar. Endi aynan boks mashqlariga o'tamiz. Birinchi qizdiruvchi mashq frontalni stoyka deyiladi. To'g'ri turgan holatda qo'llarimiz chaq oldida. Obochnoy primoy udar. Aha. Yengil, to'g'riga qarab. Yengil tezroq ishlaymiz. Bu mashqimiz qo'l sohasidagi zarbalarni yana ham yengilroq bajarishga yordam beradi. Yaxshi. Hozir qilinayotgan zarbalarimiz to'g'ri primoy udarlar hisoblanadi. Endi uppercut. Pastdagi udarlarni kutamiz. Pastki udarlar. Uppercut-da bu. Aha. Yengil. Yaxshi. Bir na mest prigaym. Vперёд, назад, вперёд, назад. Oldinga, orqaga. Jangchi stoykasidagi aldamchi harakatlar yengil. Jab brasayam, jab. Oldi qo'lni. Yaxshi. Yengil harakat qilamiz, yengil. Ustam bola, g'ayrat. Yaxshi, razdvachka, bir ikki ishlaymiz. Ammo prayamas smotri. Yangi bu sportni boshlamoqchi bo'lgan insonlarga ham nafaqat chempion bo'lish, balki o'zini sog'lig'ini yaxshi darajada ushlab turish uchun ham bu mashg'ulotlarimiz yordam beradi. Albatta. Albatta. Boks sport turi aynan shu mashg'ulotlari qiziqarli bo'lgani uchun odamlarni o'ziga jalb qiladi ko'proq. Demak, stop. Boksga bormoqchi bo'lgan yoshlarimizni, bolajonlarimiz shunaqa mashg'ulotlar kutadi. Nafas olamiz, chuqur nafas olamiz. Va Doniyor shu o'rinda mutaxassis sifatida mana shu yigitlarimizning ota-onalarini tanlovlariga bir urg'u berib o'tmoqchi edim. Mana ikkita kichkina yigitimiz aytdiki, avvallari meni xafa qilishardi, o'zimni himoya qila olmasdim. Shuning uchun futbol o'sha boks to'garagiga qatnashishga qaror qildim deb. Bilasizmi, bu yerda nima bo'ladi? Avvalambor psixolog sifatida shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, jamoalar orasidagi eng shafqatsiz jamoa Jamshid, bu o'g'il bolalarning jamoasi bo'ladi. Ular hech ayashmaydi, ularning shartlari juda ham kuchli bo'lishadi va ular kuchlilar kuchsizlarni bemalol xafa qilish darajasida shafqatsiz jamoa bo'ladi o'g'il bolalarni. Va mana shunday holatlarda mana shu yigitlarning ota-onalarining tanlovi har tomonlama to'g'ri. Biz ko'pincha o'g'il bolalarimizni himoya qilish uchun onalar ayniqsa otilib bir maktablargacha borib jazolashga harakat qilamiz, lekin bu ana shu o'g'il bolani jamoadagi obro'sini yanada cho'ktirib qo'yadi. Mana bu yigitlarning ota-onasi esa to'g'ri yo'lni tanlashganki, yigitchaning o'ziga shunday bir yordam beraylikki, u birinchi o'rinda o'zini himoya qila oluvchi bo'lsin, qolaversa atrofdagilarni ham xafa qilmaydigan darajadagi o'ziga bo'lgan ishonchi mustahkam bo'lishini tanlashgan. Demak, bu juda ham to'g'ri qaror. Barakalla. Yigitlarimizning ota-onalariga ham o'z navbatida rahmat aytmoqchi. Rahmat, marhamat, kun tilaklaringiz bo'lsa muxlislarimizga. Muxlislarga, hammaga sport bilan shug'ullanishlarini tilab qolaman. Bizni sport turi bilan shug'ullansalar ham bo'ladi. Juda ham yaxshi sport turlari hozir O'zbekistonda
juda ham sportga e'tibor qatdi. Xohlagan yosh avlod chiqib bemalol sport bilan shug'ullanib, vatanimiz bayrog'ini ko'tarishlari mumkin. Yoki balog'at yoshiga yetgan insonlar ham, ko'p insonlar ikkilanib qoladi. Sport bilan shug'ullansam, o'zi kech bo'lib qolmasmikan degan maqsadda. Yo'q, hech qachon kech bo'lib qolmaydi. Ular o'z navbatida bayroqimizni ko'tara olmagan taqdirda ham, o'zlari sog'lom, vatanni sog'lom insonlar bo'lib yurishadi. Hammaga omad, rahmat. Rahmat. Azizlar, bu sport markazi haqida Oydin hayot TV Telegram kanalimizga albatta ma'lumotlarni joylab qo'yamiz. Tashrif uchun kattakon rahmat. Sizlarga jismonan va ruhan tetiklikni tilab qolamiz. Yana studiyamizda kutib qolamiz. Bizda esa azizlar qisqa tanaffus, albatta ko'rishamiz. Rahmat. Rahmat. Rahmat, Oydin hayot live dasturi davom etadi. Mehmonimiz O'zbekiston Davlat konservatoriyasining 4-kurs talabasi, bir qancha tanlovlar g'olibi Bekzod Doniyorov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Sizlarga xush kelibsiz. Bekzod, bilasizmi, dasturimiz avvalida nay sadolarini eshitib, Jamshid Barnopa ham sozlarni ham bir ta'siri boru, lekin nay insonni ichigacha ta'sir qiladi, yuraklargacha yetib boradi degan bir ta'rif berdilar. Va Behzod, bizga aynan mana shu yo'nalishni tanlaganingizga nima sabab bo'lgani va konservatoriyagacha agar qayerlarda ta'sir olgan bo'lsangiz, shular haqida suhbatimizni boshlasak. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buni yoshligimdan o'zi oilamizda ham naqa muzikantlar yo'q, hammamiz dadam doktorlar, onam o'qituvchilar, o'sha televideniyada ustozlarimizni ko'rib, o'sha musiqaga qiziqib, yoshligimizda o'sha musiqa maktabiga borganman birinchi. U yerda ta'lim olib, konservatoriya qoshidagi iqtidorli bolalar akademik litseyda ta'lim oldim. Undan keyin konservatoriyaga lekin Behzod, baribir Jamshid mana shunaqa sohalarni tanlashganda, ayniqsa yigitlarimiz, menda o'sha savol paydo bo'laveradi. Ota-onangiz, ayniqsa otangiz qanday bunga munosabat bildirganlar degan savolni bergim keladi. Boshida sal nimaroq bo'lgan? Qarshiliklar bo'lgan, tushunmovchiliklar bo'lgan. Ha, sal boshida bo'lib, keyin o'zimda o'sha qiziqish yaxshi bo'lgandan keyin o'zim xohlab bu bugungi kunda konservatoriyada nay bo'yicha sizga kim ustozlik qilyapti? Hozirda konservatoriyada ustozim Botir Do'stimbetov, dotsent, ustoz qullarida ta'lim olyapman. Juda ham yaxshi. Va Behzod, shu sozlarga rosa qarab-qarab ko'z tashlab turibsiz. Bizga shu sozlarni qaysi biri nima ekanligi qisman bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham tanishmiz-u, lekin batafsil gapirib bersangiz, qaysi biri qanday soz, nomlari va bir-biridan farqlarini albatta tushuntirganingiz yaxshi. Bu duduk. Ozarbayjon Respublikasidan keltirilgan. Men o'zim qiziqib olib keltirdim. Farqi bormi Behzod, mana o'zimizning milliy nay cholg'usi bilan xususan mana dudukni nima farqi bor? Endi sal yaqinroq, lekin endi puflaydigan bunda deyishga puflanadi, hamda o'zini mushtiki bo'ladi, maxsus labga qo'yib puflanib chalinadi, lekin nay bilan yaqin. Lekin dudukning ohanglari juda boshqacha, Jamshid. Ovozi ham boshqacha chiqadi, bir musiqa, ya'ni o'sha Ozarbayjoncha sengilmas oldini bir chal berasizmi shu dudukda? Bo'l sengilmas oldi. Mashhur, mashhur qo'shiq ham. Ha.
Dasan da. Yasadınız biraz nefesini rastla bağlanışça. Cemşit'ten hızlı uğurlarını soramasam bu miydi Cemşit? Bireseler mi bana oydan hayat stüdyosundan ben uzak uzaklarına, tabiat koyunluğa adam, ben bilmedim kimde kanakayı, ben hazır çırağıyla tağ bağırdı oturken de uzunluğu sıkıldım iyi yürektenmez benimce kalbimden kanakadır başka çok hızlı uğurlar coşup çıktı, rahmet size kattakon vaa, besut ve rahmat yana bir bora. Salomat bo'ling. Yana men har doim qiziqtirgan bir savol bo'lardi. Mana o'zimizni milliy nayimiz ko'rib turibmiz. Nay naydan tashqari yana temir aqli klar nima derdi? Bu klarnet. Yo, fleyta deydi. Nay tem fleyta. Fleyta. Bizani o'zimizni nay bilan fleytani farqi nimada? Shuni tushuntirib bersangiz. Fleytada unda ya'ni klapan bo'ladi. Unda misol uchun mana teshiklari ochiq bo'lsa, ochib barmoqda chalinadi. Unda klapanlar bo'ladi, unda bosib chalinadi. Qaysi biridan osonroq? Endi hammasini o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Qiyinchiligi bor. Lekin shu o'rinda Jamshid, meni nazarimda cholg'ularni ham hammasini o'ziga yarasha mashaqqati bor, lekin nazarimda shu nayni chalish, nayda ijro etish bir qadar qiyin bo'lib tuyuladi, de murakkab bir cholg'u asbobi bo'lib tuyuladi va nima uchun aynan nay? Men yuqorida savol berdim, televizorda ko'rib, ustozlarimizni ko'rib, boshqa cholg'u asboblari ham ko'p-ku, boshqa cholg'u asbobni ijrochisi bo'lish ham mumkin-ku, behzod, nima uchun aynan nay? Madem bu uzun şu naysazı küylerini eşitkende kendileri uzun yürek de bir başkaca tüyüklar adam uzun haklap kızıkıp İçi izge sayohat başlanadı ve bir sonra uzun kem gap yigitsiz ha? Hayaller ge kub birlasız mı? Arzular ge kub birlasız mı? Shunaqa desayam bo'ladi. Nima uchun nayni tanlaganingizni men tushunganlayman. Ham nayni tanlagandan keyin yurakdan chalish kerak, chunki nay kuy yurak-yuraklarga yetib boradi. Yuqorida sayoz ijro etish mumkin emas. Mumkin emas, yurakdan. Endi klarnet haqida so'zlab bersangiz, vatani qatdan klarnetda. Klarnet bu shu O'rta Osiyo, Yevropa davlatlarida asosan ko'pincha o'zimizda ham bunda o'zimni asl naychiman. Naychiman, naych bo'lganim uchun meni ham shu chalgan ustozlarimiz, akalarimizni ko'rib, shu qiziqib, o'zim olib o'zim o'rganganman. Mustaqil ravishda o'rganganman. Bunda farqi meni ham o'sha asosan klapanlar bo'ladi, bosib chalinadi. Endi hozir biz sizni mustaqil o'rgangan kuylaringizdan parcha tingla olamizmi? Bor, chalib beramiz. Juda ham yaxshi. Keling endi klarnetni. Klarnet. Sadolari ostida xayol suring, Jamshid. Yoki bitta raqsga tushaylik. Xayol suraveradimi? Balki bo'lishi mumkin, qani, Behzod. Ya, turing oqoling. Rahmat. Yana bir taklif bor. Kengal studiyamizga tashrif buyurganingizda o'ziga o'xshagan iqtidorli konservatoriyani yaxshi dovulchi va tablachilarni olib kelsangiz juda ham zo'r bir tandem bo'lardi. Yana bir narsani ma'lumotni eshitib joyiz topdim. Ukamiz konservatoriyaga imtihonsiz qabul qilingan. Barakalla, tasanno Behzod. Barakalla, juda ham yaxshi. Jamshid, menda ham bitta taklif bor. Xo'p. Qalbdan, yurakdan yigitsiz-da. O'shaning uchun keling shu nayimizni bitta mashq qilib ko'ring, qanaqa o'xshirkin. Sizga Behzod bitta ikkita shu bundoq qiling, bundoq qilingni bitta ikkita o'rgatib beraylik. Qani bitta ko'ring. Chumchuq so'ysa ham, qassob so'ysa deyishadi. Qachondir hamma narsani qachondir boshlaganmiz. To'g'rimi? Yo'q. Ha, bu qul nafasi bo'ladi. Buna ya, to'g'ri ishlaydi. To'g'ri ishlaydi. Xo'p. Xo'p. Mana, ya, ikki marta chaling, o'sha ohang chiqadi, davo.
Ana. Rahmat. İkinci marta bo'lganda o'sha o'sha yerda Jamshid. Behzodni bo'lasiz. Behzodda Jamshiddan naycha shogirdga olsa bo'ladimi? Chiqadi. Ha, bo'lsa odam bo'ladi. Juda ham yaxshi. Albatta, endi shu o'rinda ham narsani mana boshlovchilikka mana oldingiz-ku, yaxshi ketyapti shekilli. Albatta, juda ham yaxshi ketyapti. Shunchun ham nayni taklif qildim-da, qobiliyati bor odam o'rgatsa hamma narsani evlab ketadi. Rahmat. Behzod, bugungi ishtirok uchun minnatdorlik bildiramiz. Albatta o'zingizni, kasbingizni sevishingiz yaqqol ko'rinib turibdi va ana shu sevgi sizni o'zingizni oldingizga qo'ygan maqsadlar sari olib borishiga ishonamiz va biz ishonamizki, siz haqingizda hali O'zbekiston farzandi degan yuqori minbarlarda ham eshitishlariga ishonchimiz komil. Rahmat kattakon. Tashrif uchun. Rahmat. Ya bir tilagim bor, xalqim san'atkorini tan olsin, har doim yuzingiz yorug' bo'lib, o'sha xalqlar do'stligi va respublikamizda kattakon saroylarda konsert dasturlari bilan chiqish qilishingizga tilakdoshmiz. Marhamat, kun tilaklaringiz? Kun tilaklarim Oydin hayot life dasturiga sizlarga sog'lik, omonlik, fursat uylarga omad, hammalaringizga rahmat taklif uchun. Avvalambor. Sizga ham rahmat. Boya aytganimdek, billa o'qiydigan yaxshi sozandalar qo'shnimiz bemalol chiquringlar. Har ertalab tongda dushanbadan jumaga qadar eshigimiz hamisha ochiq. Hech bo'lmasa issiq choy ichib ketasizlar. Azizlar, bizda esa qisqa tanaffus, albatta yana ko'rishamiz. Rahmat. Rahmat. Assalom. Ey, uzr. Meni barnal xoma chalg'itdilar. Azizlar, dasturimiz davom etadi va bizning suhbatdoshimiz parfyum bo'yicha mutaxassis Bahrom Turobov bo'ladilar. Bahrom, bugun atir tanlash borasida tavsiyalar beradilar. Albatta, Jamshid, xavotir olib, hayajonlanmasangiz ham bo'ladi. Xalqimizda shunaqa bir naql ham bor. Har ko'rganda bir salom deyishadi. Bahromjon, assalomu alaykum. Assalomu yana bir bora. Va alaykum assalom. Bahromjon, sizni studiyamizda ko'rib ko'pchilik qizlarimiz, ayollarimiz xursand bo'lib ketishdi bugun. Chunki bugungi kunda hammamiz ham erkaklar, ayollar, hattoki yosh bolalardan ham qaraydigan bo'lsak, atirlardan juda ham faol foydalanyapmiz. Va aslida biz o'zi juda ham issiq mintaqada yashaymiz. Yoz fasli juda ham bizda jazirama desak ham bo'ladi. Va aynan yoz faslida noto'g'ri tanlangan atir nafaqat o'zimizni, balki ancha-muncha odamni ham kayfiyatiga ta'sir qilishi mumkin. Bugun esa biz siz bilan aynan yoz fasli uchun atirlar tanlash haqida tavsiyalar olgani taklif qildik. Marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum yana bir bor. Vaalaykum assalom. Jamshid akamga ham assalomu alaykum. Yana bir bor. O'zbekiston kanali orqali bizani yana takroran ko'rayotgan yurtdoshlarimiz uchun, muxlislarimiz uchun salom. Boya boshda aytib o'tganingizdek, bizani iqlimimiz quruq, issiq. Shuning uchun bugungi ko'rsatuvimizda aynan yozgi va kuzgi iforlar to'g'risida suhbatlashamiz va qanaqa qilib tanlash sirlarini o'rgataman hammaga. Xo'p, marhamat. Biz tayyormiz. Avvalambor, atir tanlashda inson sog'lom holatda bo'lish kerak. Bu har doim ta'kidlab o'tamiz. Har xil bosh og'rig'i, tish og'rig'idan xoli bo'lgan holatlarda ayollar atirdan boshlaydigan bo'lsak, hozirgi kunda atir o'rniga mana shunaqangi body spray, tana uchun spreylardan foydalansa bo'ladi ayollarimiz. Buni afzalligi, birinchidan juda ham xushbo'y. Buni bemalol o'zingizda foydalanib ko'rishingiz mumkin. Aynan teri uchun foydalanadigan body spreylar. Musaffo, xushbo'y, morskoy aromat deydi-ku, o'shnaqadan yengil, yengildan, yengil aromatlardan foydalangan ma'qul. Sababi gramovkasi buni hajmi почти 3ta atir, deyarli 3ta atirdi. Buni shaxsan o'zim bir hafta oldin Birlashgan Arab Amirliklaridan Dubay shahridan keldim. Premyera bo'lsin deb bugun hamma atirlarimni Oydin hayot live ko'rsatuviga olib keldim. Demak, bular Dubaydan keltirilgan. Albatta. Yaxshi, bu 3ta atir, 3ta atir o'rnini bosadigan sprey ekan. Yana bir savol tug'iladi. Buni sepganimizdan keyin qancha tanada turadi? 6 soatdan 8 soat mobaynida. Ha, yaxshi. Buni bassendan keyin, dushdan keyin ham foydalansa bo'ladi. Chiqqandan keyin. Albatta, bu ayollarga ko'proq. Ha, yoningizda turgan odamni og'ir qilmaydi-da, yengil bo'ladi. To'g'rimi? Issiq kunda. Xo'p. Ayollarimizga xuddi shunaqa body spreylarni va yana hozirgi kunda yangi aytib o'tganimdek, premyera bu aromatlar butun O'zbekiston uchun yangilik. Zarani Razella degan parfyumi. Buni hamma o'zbekistonliklar uchun va ayniqsa parfyum Platinum obunachilari uchun tavsiya qilaman.
Instagram shaxsan tanishdi bizani profil bilan. Bundan ham foydalanib ko'rsangiz bo'ladi. Chunki Barnopa men mijozman desam ham bo'ladi. Juda ham sifatli, juda ham yaxshi. Tushunarli. O'zim uchun yaxshi informatsiya bo'ldi hozir. Yashay, rahmat. Endi erkaklarimiz uchun. Erkaklarimiz uchun. Xo'p, hozirgi kunda kulla spetda bizga холодный морской акватический парфюм керек, ayniqsa erkaklarimiz uchun. To'g'ri aytasiz. Bunga tavsiya qiladigan parfyumimiz aynan Aqua parfyumi. Bu bizga shu Bulgari Aqua'ni eslatishi mumkin. Faqat undan farqi bu extrait parfyum. Bu Dubayda ishlab chiqarilgan fransuzki razlif parfyumlarimiz. Aynan shuni hozir kunda erkaklarimizga bemalol tavsiya qilaman. Yoz va kuz fasllari uchun bemalol tavsiya qilaman. Og'ir emas, ya'ni yengil. Juda ham yengil, bemalol foydalanib ko'rsangiz bo'ladi. Keyin ko'pincha mendan o'zimdan ham so'rashadi. Va shuni mana mutaxassis bilan so'rash joiz deb topdim. Parfyumni kiyimga sepgan yaxshimi yo badangami? Kiyimga juda ham yaxshi ekan. Juda zo'r, o'rinli savol berdingiz hamshtaga. Qarang. Xo'p, hozirgi parfyumni olib ko'rsatadigan bo'lsak, ayni Aqua parfyumini tanani puls bor qismlari. Xo'p. 10-15 metr santimetr uzoqlikda sepish. Uzoqlikda sepish kerak. Lekin kiyimga sepish mumkin emas, chunki atirni konsentratsiyasi kuchli va har xil ranglar qo'shiladi. Shuning uchun maxsus quloqdan 8 santimetr pastga ikki mana mana sheya deymiz-ku. Shu qismga ham sepgan yaxshi. Shu mana hozir shu joyda har doim aytadiki, yaxshi atir bo'ladigan bo'lsa, oqqa sepsang ham dog' qolmaydi deyishadi. Agar dog' qoladigan bo'lsa, yaxshi atir emas deyishadi. Bunga fikringiz qanaqa? U bo'yalgan atir bo'lsa-chi? Bo'yalgan atir bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin, chunki rang berish baribir bor, har qanaqa brendli kontentda ham, budjetli kontentda ham bu narsa bo'ladi. Va adashmasam, atirlarning tarkibida o'sha efir moylari ham bo'lgani uchun oqda albatta u dog' qoldirishi tabiiy. Tabiiy hol. Oq kiyimda. Keyin yana bir savol, mana ko'p tadbirlarga boramiz, prezentatsiyalarda bo'lamiz. Shunda o'tgandan keyin orqasidan shlef qoldiradigan atirlar bo'ladi. Bu atirga bog'liqmi yo odam qanaqa sepishiga bog'liqmi? Yo'q, bu atirga bog'liq. Bu atirga bog'liq. Bu klassifikatsiyasi nishevoy selektiv parfyumlarda bo'ladi. Bu original parfyumlarda bo'ladi. Budjetli atirlarda, ya'ni analog parfyumlarda bu narsa nisbatan kamroq. Kamroq bo'ladi. Turishi mumkin 6 soat 8 soat, lekin shleyf siz xohlayotgan shleyf faqat original parfyumlarda. Jabki yana bitta narsa o'zimni fikrim bor-da, boyiga kiyimga surish kerakmi, badanga sepish kerakmi degandi. Adashmasam Bahrom, agar adashsam, xato qilsam aytarsiz, har bitta atir shu insonni o'zini tanasiga tegandan keyin uni o'zini bir gormonlari nimalari bilan qo'shilib, fluidlari bilan boshqacha bir aromatli kelib chiqadi deyshadi-da, o'shaning uchun ham kiyimga emas, o'sha tanaga sepgan o'zingizni shu tabiiy, ya'ni sizga xosligingiz bilan uyg'unlashib, men atir sepmayman-ku, to'g'rimi, o'zim kiydim-ku. O'shanga o'xshagan, yana shu fikrga nima deysiz? Men kutgan savol bo'ldi, qarang, Barnopa. Mana parfyum misolida ko'rsataman. Parfyum magazinga borganda har bitta inson maxsus mana shunaqa bloterlar berishadi. Bunga sepib atir tanlayotganda 10-15 daqiqa baribir kutish kerak. Lekin bloterga sepilgan atir bilan tanaga sepilgan atir farqi bo'ladi. Eng yaxshi usuli o'z tanaga sepib ko'rish kerak. Faqat kutish kerak. O'tgan safar aytganimdek, 10-15 daqiqa kutgandan keyin o'sha insonning o'ziga tushgan atiri hozir buni hidimi shunda? Yo'q, boyiga shirin. Razella nima? Ha, boyiga shirin. Premier aromat edi. Ha. Men o'zi shirin hidlarni uncha muxlis emasman-da, shuncha. Lekin qo'lingizga sepilgan bu body spray, ayniqsa yoz faslida mo'ljallangan. Men Aqua juda ham yoqdi, hidi juda ham yaxshi ekan. Yana qaysi atirlarni tavsiya etasiz erkaklar uchun? Erkaklar uchun xos sepib ko'rgan zaramiz bu ham erkak ham ayollar uchun unisex deyiladi. Mana buni qarang. Bu yengil, bu ham premyera 2022 O'zbekiston uchun yengil bu parfyum. Juda zo'r ekan. Mana yengil Zara Blank. Zara Blank. Va o'shaning uchun ham parfyum tanlayotganda va ayniqsa boshqa odamga sovg'a qilish nuqtai nazaridan juda ehtiyot bo'lishni tavsiya qilishadi, chunki masalan dugonamda yoqqan atir hidi men sepganimda boshqacha bo'lishi mumkin. O'shaning uchun Jamshid, bilasizmi, mening bitta odatim bor-da. Agar nabodo hafsala qilib shu tanishimga, do'stimga, shogirdimga parfyum sovg'a qilmoqchi bo'lsam, albatta o'zidan so'raymanki, adashmaslik uchun. O'zi umuman parfyum sovg'a qilayotganda shu narsani tavsiya qilishadi.
aniq bilsangiz shu atirdan foydalanishini aniq bilsangiz sovg'a qiling yoki o'zidan so'rab oling deyshadi. Bu fikringizga nima deysiz? Fikringizga qo'shilaman, lekin Barnoyli xonvand didlari juda ham boshqacha bo'lganligi uchun shogird bo'ladimi, dugonangiz bo'ladimi? Hozir muxlislar gap nima haqida ketayotganini bilishmaydi. Bahrom atirlarga qaytamiz. Va men yuqorida siz o'sha spreylarni gapirganingizda ahamiyat berdim. Har bitta o'sha xaridorni mijozni o'zini didiga, o'zini bir tabiga ko'ra turlari ham juda ham ko'p, shundaymi? Xuddi shunaqa. Qani? Boya ta'kidlab o'tganingizdek, kimgadir atir tavsiya qotgan paytda baribir siz sovg'a qilmoqchisiz, misol uchun qaysi parfyumlardan foydalanishini bilsangiz, mutaxassisga ketsangiz, parfyum mutaxassisiga, o'shanga qarab sizga top beradi, notalariga qarab, konsentratsiyasiga qarab, yaqinroqini o'sha me'daga tegmaydigan, sizni uyaltirib qo'ymaydigan parfyum obязательно tavsiya qiladi. Bilasizmi, parfyumerlar parfyumlarga juda ham e'tiborli bo'lishimning sababi, men birinchi o'rinda atir septizmi, o'zingiz bundan rohatlanib, o'zingiz xursand bo'lib yurishni tarafdoriman. Qolaversa, atrofdagilarga ham ta'sir qiladigan bir jihati bo'lgani uchun bu atirlarni juda ham e'tiborli bo'lish tarafdoriman de. Shunaqa paytlar bo'lgan, endi nima deydi, qochib ketishga to'g'ri keladigan paytlar ham bo'ladi-da. Yana qaysi atirlarni bugun tavsiya qilasiz? Yengillik, ya'ni premyera. Mana bildik, bu Zara brand. Mana bu Aqua ham. Aqua ham. Xo'p. Premyera sifatida mana shu parfyum, bu ham erkak, ham ayollarimiz uchun. Ya'ni bu unisex. Unisex parfyum. Mana mashin bemalol tavsiya qila olaman. Bemalol Sasperio'nun hiliga o'xshab turadi. O Erba Pura. Sasperio Erba Pura'dan yaqinroq. Yaqinroq. Shunaqa atirlarda har bitta atir hech qaysi bir-biriga o'xshamaydi. Faqat hidi yaqinroq bo'lishi mumkin, o'sha ichidagi notalar o'xshashi mumkin, lekin hammasi bir xil bo'lmaydi. Aynan shu parfyumlarni bemalol bizning do'konimizga kelib, Parfum Platinum obunachilari va yurtdoshlarimiz xarid qilishlari mumkin. Bu mana Miss Dior'ga tortar ekan. Miss Dior'ga to'ppa to'g'ri. Juda ham yaxshi. Demak, Bahrom, bugungi suhbatimiz xulosasi o'laroq bizning teletomoshabinlarimizga nimalarga ahamiyat berishimiz kerakligini yana bir bora qisqa lo'nda shaqillatib sanab bersangiz. Avvalambor atir tanlayotganda o'zingizga mos tushgan tushmaganligi alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Aynan yoz fasli uchun musaffo, dengiz ifori keladigan parfyumlarni foydalanganingiz ma'qul. Yopiq pomeshcheniyada ishlaydigan insonlar uchun yumshoq hidli parfyumlar har doim kuz faslida ham bemalol foydalansa bo'ladi. Shuni tavsiya qilaman. Rahmat, salomat bo'ling. Va Bahrom, bizni tomosha qilib turgan sizni muxlislaringiz bor, Oyna hayot live dasturining muxlislari bor, Jamshidning muxlislari bor. Tilaklaringiz. Hamma muxlislarga xushbo'y bo'lib, xush kayfiyatda yurish tavsiya qilaman. Ayniqsa sizlarga yana bir bor taklif uchun rahmat va doimo parfyumlardan to'g'ri foydalanishlarini tavsiya qilaman. Tavsiyalarimiz agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta Oyna hayot live kommentariyalarda o'z izohingizni qoldiringlar. Rahmat. Rahmat, bilasizmi, ishingizga omadlar tilamoqchiman. Zero bizni ko'ngillarimizga qachon shunaqa bir parfyumlar, atirlar sig'adi? Qachonki birinchi o'rinda tanimiz sog' bo'lsa, xonadonlarimiz tinch bo'lsa va osmonimiz musaffo bo'lsa, bizni hafsalamiz ham, xohishlarimiz ham mana shu darajada yuqori o'rinlarga chiqib boraveradi. Ishlaringizga omad tilaymiz. Ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Yana sizlarimizni kutib qolamiz. Azizlar, bizda qisqa tanaffus, tanaffusdan so'ng Yulduzli oshxonamizni ko'rishamiz. Mantiqxo'rlik bugun bizda. Shoshilayotganing. Oydan hayot live dasturi davom etadi. Biz oshxonadamiz. Demak, bugun oshxonamiz egalari ustoz shogird oshpazlar Ravshan Sobirov va Daler Farhodov mantilar pishirib, mana chiroyli qilib bezab qo'yishibdi. Yana bir bor assalomu alaykum. Va Jamshid, bizni doimiy muxlislarimiz Daler va Ravshanni yaxshi tanishadi. Va bugun adashmasam, siz menga maqtamoqchisiz ularni bitta yutug'i haqida. Albatta, bular yaqinda million manti nomi bilan mantixona ochdi. To'g'rimi? Ustoz shogird ananasiga binoan birgalikda ana shu mantixonani ochganingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Va birinchi o'rinda savol paydo bo'ladi. Jamshid, mana o'zingizdan futbolgirsiz, turli xil taomlarni ko'rinishi, u xalqni, bu millatni taomlari bilan qiziqish juda ham katta va nima uchun aynan manti? Bu million manti, bu Samarqand shahrini million mahallasi bor, mahallachasi bor. O'tdi ustozimiz bor, Sobir aka degan odam. Ular bizga o'rgatganlar 2011-yil.
2011 yıldan beri Dalir Adalar bilan anaqada hamkorlikda mi? Yo'q, Dalir Adalar bilan ana qilishgan. Tajriba orttirishgan bu yerda o'rganishgan. Yo'q, Dalir o'rgangan adalari niyat qilganlar. To'g'ri niyat qilganlar ochishga. Mana bugungi kunga kelib maslahatlashib ochib berdilar bizga. O'shani biz hozir taqdimot qilyapmiz. Demak, bu manti Samarqand. Samarqand million mahallachasi bor yo'q. Million mahallasi bor. O'zi aytib o'tgan narsa bor. Mantini turlari juda ham ko'p. Dungon mantisi bor, qo'shon mantisi bor, qo'rilgan manti, oshirma manti, oddiy o'zingiz aman, jussayli manti, qovoqlik manti. Buni yana bir narsaga ahamiyat berishingizni iltimos qilardim, mana buni tugulishida. Chunki mantini tayyorlash, albatta, uni xamirini tayyorlash, go'shtini tayyorlash, tugur buni tugulishiga ahamiyat beringlar. Azizlar, bu ko'rinish bo'yicha sal qiyin bo'lishi mumkin, lekin ishoninglar. Mantiq qilsanglar shunaqa asabiylar o'ziga keladi. Agar tugulishi yo'lini alasan bilsanglar, o'rganib olsanglar, mana buni tugulishi buni boshqacha. Buni to'rburchakli qilib tugulishlari bor. Buni ko'rib, men o'zimga yangi bir ideya bo'ldi. Ham Barnopa yuqaligini qarang, mantini. Ichidagi mana go'shtlari shundoq ani oq harir pardadan boqib turganday qarab turishibdi. To'g'ri. Va muxlislarimiz guvohi bo'lishdi. Mana yigitlarimiz dasturimiz avvalidan boshlab studiyamizni o'zida tayyorlab kelingan xamirlarni yoyib, tugib, ularni pishirib bu yerda hozir mana taqdim etishdi. Va Jamshid, suhbatimiz avvalida so'raganingizda bugun nima pishirib berasiz desa, chuchvara bilan manti deyishdi. Xayolimda chuchvaralik kichkina-kichkina bo'lsa, tatib ko'rish kerak bo'lsa, mantiga tegmayman deb chuchvarada yeb yuboraman desam-u. Voy, bunaqa bu chuchvarani qarang, chiroyliligini. Bunaqa yana bitta narsasini aytib o'tishimiz kerak, to'g'rimi? Qovurilganda bu mana dumaloq-dumaloq ishib chiqishi uchun ham bir mehr berish kerak, mehnat qilish kerak. Qattiq xavr bo'lish kerak. Shu chuchvara haqida so'zlab bersangiz, mana Nargiz opa, keyingi dasturimizda oshxonaga Jamshidni yana boshqatdan chaqiramiz-da, o'zining taomlar haqida shunaqa mehr bilan gapirib beradi. Chunki mana Ravshan ham Dalir ham gapirib beradi. Oshxonaga so'z beramiz, marhamat. Dalir, marhamat. Bu barak, chuchvara barak bu. Barak chuchvara. Ha, barak deyiladi. Endi bizda jarini chuchvara deyiladi. Bu Samarqandda barak. Buni oldin qasqonda pishirib olib, keyin yog'da qovuramiz. Ha, oldin. O'shanda mana bu qarsilov bo'lib chiqadi. Va bu barak chuchvarani xamiri million mantini xamiridan farq qiladimi? Million mantini xamiri sal qattiqroq bo'ladi. Bu sal yumshoqroq bo'ladi. Adaler aytdilar, qattiqroq qilsangiz g'ovoy-g'ovoy bo'lib sharik-sharik chiqadi. Nima farq? Yo, buni anaqa nisbatan yumshoqroq bundan ko'ra. Yumshoqroq bo'lishi kerak. Va xamirni tarkibi ham menga qiziq. Oddiy o'zidan osh xamirmi? Suvga, tuz, namakob. Bo'ldi. O'rilgan. Tushunarli. Yaxshi, yaxshilamish, to'g'rimi? Yaxshilab mushlash kerak. Yaxshilab mushlash. Ana endi savol. Mana Toshkent shahridami hozir ochildi bu mantixona? Chilonzorda. Chilonzorda. Endi ochilganingizga qancha bo'ldi va o'sha bizni mahalliy aholi bu mantiga qiziqishi qay darajada bo'lyapti? Ochilganimizga 8-inchida ochdik shu oyda. Iyun oyini 8-inchi. Iyun oyini 8-inchida ochdik. Odamlar ko'rganlar kelyapti. Mantini tatib ko'ryapti, yana qaytib kelyapti. Ko'rmaganlar hali. Jamshid tatib ko'ringchi? Tatib ko'raman. Yana bir Dalir, bu million mantini o'zining xosligi nimada shu haqida ayting. Nimaga million manti? Million manti nimagaki ko'pincha 1 kilo go'shtga 1 kilo 300, 1 kilo 400 piyoz qo'shadi. Bu yerda 1 kilo go'shtga 800 gram Piyoz qo'shamiz, Xo'p. Va tugulishida ham? Tugulishi ham bu hozir mini konsept bo'lgan. O'zi aslida 80 gram bo'ladi u donasi, sal kattaroq. Endi bu efirda ozgina xichamgina qilganmiz. Juda ham yaxshi. Va adashmasam, har bitta manti uchun alohida xamir yoyiladi. Biz endi oilada odatda uyda katta xamir bitta yoyib olib, kesib-kesib tashlaymiz-da. Bu yerda bitta lapa yoyiladi. Kelgan Barnopa, yana bir narsaga ahamiyat berishingizni so'rardim. Shuni tishlaganingizda ichidan sho'rvasi. Boyiga o'sha piyoz bilan o'sha yog'li go'sht ahamiyat berdim, o'shani birgalikda. Xamir yuqqa, lekin oqib ketmagan. Mana likopchamizdan yog' yoki suv oqmagan. Shunda tishlab ko'rganingizda shunda ichidan sho'rvasi mazali bo'lib turibdi. Xo'p, suhbatingizni davom ettiraveringlar. Ha, rahmat. Chuchvaraga talablar qanday bo'lyapti?
Talab kuchli bo'ldi. Chuchvaraga talabimiz mantidan ham ko'ra kuchli bo'lib ketdi. Chunki to'g'rilarga Toshkentda bunaqa chuchvara mana misol uchun kam joyda manti yegani kelgan odam chuchvarani tavsiya qilsak, keyin chuchvara yoqib qolib, uyiga chuchvara olib ketishadi. Ham chuchvarani yaxshi tarafi qovurilganligi uchun dasturxonga qo'ysangiz chiroyli bo'lib turib beradi. Jamshid endi ishdan qolmay chuchvarani ham tatib ko'rishingiz kerak edi, unga baho berishingiz kerak bo'ladi. Chuchvarani so'zi bu, ha? Tushunarli. Chuchvarani qiymasi ham xuddi boyagi bir xil. Ikkalasi bir xil. Tushunarli. Xo'p, mantixonaga faqat tushlikda yoki kechki ovqatga manti yeyish uchun borish kerakmi yoki mana 11da Oyda hayot live dasturini tugatib, yugurib borsak ham mantilar tayyor bo'ladi. Mantixonamiz doimo ochiq. Farqi yo'q. Qaysi paytda borsanglar, har doim tayyor bo'ladi. Shogirdlaringiz bor. Taklif qilamiz. Hozir bo'lsak, shogirdlar hozir yo'qda tayyorlashyapti. Har doim Bu savolni berishimdan hozir maqsad ko'pincha mana yemakxonalar hozir 24ga 7 ishlashyapti-da. Shunga o'xshagan manti Yo'q, hali unaqa 24ga 7 qilmadik. Ish vaqtimiz ertalab soat 8dan kechki payt 9gacha. 9gacha. Demak, kunni birinchi yarmida 11lar, 12lardan boshlab bemalol mahsulot tayyor bo'ladi. Juda ham yaxshi. Va patirchalarni ham bir tatib ko'ringlar, sutda qilamiz biz. O'zingizlaringizni patirmas. Bu bir pizza xamiridan o'xshashib. Juda ham yaxshi. Sutda qorilgan. Va oshxonamizga Jamshid har gal erkak oshpazlarimiz kelishganda shu savolni beraveraman, beraveraman, shu oxirgacha ham berursam kerak. Oilada ham, uyda ham shunaqa mantili qilib beryapsizlarmi, chuchvaralar? Yo'q, taler ko'rdingizmi? Oshpazlar uyda pishirmaydi, nimagaki pichoq unaqa emas, stol kichkina yoki noqulaylik. Uyi sharoiti bilan kafeni sharoiti boshqa-boshqada. Lekin shu o'rinda uydagi kelinlarga, ayollaringizga, onajonlarga shu sharoitda ham shunaqa berayotganingiz uchun rahmat deb qo'yasizlarmi? Shunaqa. Chunki mana sizlar bilasizlar-da, sharoit qanchalik yaxshi bo'lsa, taomni sifatiga ham ta'sir qiladi, shunaqami? Shunaqa. Tushunarli. Lekin Jamshidni bilaman, futbolchi bo'lib ish yuritarlar, lekin uyda ham tayyorlab berib turasizlar. Albatta, uyda ham tayyorlab beraman. Bahoga chuchvaraga baho. O'zi taom tayyorlagan inson boshqa inson tayyorlagan taomga baho berishi sal mushkulroq bo'ladi, chunki buni mehnati. Bilasizlarmi, men oshpazni ijodkor va uning tayyorlagan taomini san'at asariga tenglashtiraman. Har doim Barnopa bu haqiqiy san'at asari. Buni ko'rinishi, mazasi va tatib ko'rganimizda mazasi sifati tugur unga berilgan e'tibor va mehrga. Juda ham e'tibor va mehr bilan qilingan. Jama tavsiya etadigan ruknim bor. Albatta Instagram ijtimoiy tarmoq orqali albatta million mantiga borib, kuxnyalarga kirib, o'zimni muxlislarim va Oydan hayot TV Telegram kanaliga ham qo'yamiz. Buni xudo xolasa. Baho beramadi bu sizga. Baho beramiz. Ishonavering, Daler bilan Ravshanni baholar bilan qo'rqita olmaymiz. Chunki buni ustoz ko'rgan, tajribasi bor va Oydan hayot live dasturida ham bir necha jonli imtihondan o'tgan oshpazlar. Choyga esa Aysi, o'zingiz tayyorlaymiz buni ham. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. O'zini tabiiyligi bilan va o'zimizdagi bor o'sha mahsulotlardan qilingani yaqqol ko'rinib turibdi va har bitta uy bekalariga biz bolajonlarimiz uchun ham shu choylarni o'zimiz tayyorlab berishni odat qilishni tavsiya etaman va shunda farzandlarimiz tashqarida o'zlari uchun nima foydali, nima zararli ekanligini yaxshi farqlashga o'rganishadi. Yigitlar, Jamshidning nomidan, mana kayfiyatlaridan, yuzlaridagi tabassumdan rahmat aytmoqchiman. Rahmat. Juda ham mazali bo'libdi. Ishlaringizga rivoj har doim. Mijozlarning yonida har doim yuzingiz yorug' bo'lsin. Ya'ni yangi taomlarni kashf qilishdan charchamanglar. Rahmat. Har doim biz ham borganimizda joylarda joy bo'lmasin. Va bizni tomosha qilib turgan muxlislaringiz bor. Otangiz sizni shogirdlaringiz bor, ularga albatta salom va tilaklar yo'llash imkoniyati bor. Buni iltimosim bordi. Marhamat. Onam bilan tug'ilgan kunlari bugunmi? Bugunmi? Bizni tomosha qilyaptilarmi? Ismlari nima?
Dilfuza. Dilfuza. Dilfuza opajonimizni, Dilfuza ayamizni bugun Oyda hayotlar dasturi ijodkorlari nomidan tug'ilgan kuningiz bilan tabriklashga ijozat berasiz va mana shunday xalqning koriga yaruvchi, sizga duo keltiruvchi farzandni dunyoga keltirib, uni tarbiyalaganingiz uchun sizga, turmush o'rtog'ingizga, oila a'zolaringizga minnatdorlik bildiramiz. Umringiz ziyoda bo'lsin. Faqat va faqat farzandlarning orqasidan eshitadigan rahmatlar va duolar bilan ko'zingizdan quvonch yoshlari hech ham aramasin deymiz. İyun ayda juda ham yaxshi va ajoyib insonlar dunyoga keladi. Shuning uchun men ham o'zim nomimdan va jamoamiz nomidan sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Marhamat onajoyingizga tilaklar jonli efirda. Butun O'zbekiston, butun dunyo ko'ryapti. Marhamat. Sizlarga ham rahmat. Baxtingiz sog' bo'lsinlar. Juda qiynalganlar. O'shanga siqilmasinlar. Dilfuza onajon ko'ryapsiz farzandingizni hayajonlari juda ham bisyor. Hattoki ko'zlariga yosh kelyapti. Bu ko'z yoshlarini tutishni o'zi bo'layotgani yo'q. Chekkan mashaqqatlaringiz, umringiz davomida qiynalgan kunlaringizning rohatini ko'ryapsiz, mevasini tatayapsiz. Bundan buyog'iga farzandlaringizni gaplariga quloq soling, ko'p siqilavermang, ko'p o'ylayvermang. Hayotning tashvishlarini, kelajakka bo'lgan ishonchingizni farzandlaringizga ishonib topshiring. Zero ular ulg'aydilar, yigit bo'ldilar, qo'llarida hunarlari bor, qalblarida sevgilari bor va sizga bo'lgan cheksiz minnatdorliklari bor. Shunday ekan, aziz onajon, farzandlaringizni rohatida kulib, xursand bo'lib, shukronalikda davom etishingizni tilaymiz. Mana shu tilaklarimiz bizni tomosha qilib turgan barcha onajonlarimizga yo'naltirilgan. Aziz onajonlar, farzandlaringizga quloq soling, ularga ishoning. Siz qachon baxtli ekanligingizni ko'rganingizda, ko'rishganda Ravshan kabi yigitlarimiz o'z ishlarida xotirjam, qilgan ishlarida barokat bo'ladi. Agarda sizni siqilayotganingizni, xafa bo'layotganingizni, ularning kelajagi haqida xavotir olayotganini ko'rib qolsa, kun davomida ularning ishiga ham kayfiyatiga ham ta'sir qiladi. Shunday ekan, aziz onajonlar, farzandni ulg'aytirdingiz, ularni mana hayotga kuzatdingiz, ularni rohatini rohatda ko'rib yurish ham bu bitta san'at, umringiz ziyoda bo'lsin. Rahmat. Tabrik uchun. Rahmat sizga. So'z qo'shga. Siz jim turing, Daler ham gapiradi. Hammaga sog'lik, salomatlik, yaxshi taomlarni tatib ko'ringlar, kasal bo'lmanglar, kelinglar. Salomat bo'ling. Rahmat kattakon. Rahmat. Jamshid, marhamat. Endi gapirsam mayli. Endi gapiring. Azizlar, azizlar, sog' va salomat bo'ling. Xudo xolisa ertaga yana yorug' yuz bilan jonli efirda didorlashamiz. O'zingizni asrang. Barcha bugun tug'ilgan kunni nishonlayotgan otajonlarimiz, onajonlarimizga, aka-ukalarimizga sog' va salomat bo'linglar. Yana bir bor tabriklaymiz. Azizlar, dushanbani mana shunday qalbdan chiqqan so'zlar bilan, onalarga bo'lgan mehr bilan boshlab oldik. O'ylaymizki, oldindagi ish haftasi mana shunday barokatli, fayzli va bir-birimizga bo'lgan mehr oqibatiga to'lib o'tadi. Bunda esa Oyda hayot live dasturi sizga har doim hamkorlikka, yo'ldoshlikka tayyor. Siz esa bizni kuzatishda va bizni bergan tavsiyalarimizni o'z hayotingizga tatbiq etib, oydin qilishda davom etsangiz bo'lgani. Xayr, salomat bo'ling.